Salom alaykum hammaga, do'stlar. Mana bugun ikkinchi qismini chiqaryapmiz. Videoni Roblox Real A Brainrot. Bugun do'stimiz ham kelibdi, Abdujalil. Hello, alaykum salom, men Abdujalil. Bola, bugun bu o'yindan kuchayib ketuvdim. Do'stim o'ynashini bilmagandim. Shu uchun do'stimga narsalarni beramiz. Mana birinchisi. Qani? O, nechi million? Mana братишка ga narsa berish kerak. Что-то 68 ga. Yo, rahmat, rahmat. Man senga Bo'ladi, bo'ladi, o'zim kuchayishim kerak. Uhu, вообще ketdik. Rahmat lekin. Tamam, qara, uzoq qochma. Rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Yo, bildim. Va yana. Mana Roblox ko'ra. Mana nima? Kuchaytirib tashlaymiz endi. Yo, tushdi. Bu secret. What's up, nigger? Давай, давай. Ой. Qani, sekretlar tortadi. Man ham bilmagandim do'stim bu o'yinni o'ynashini. Kechangi narsalar edi mana. Oh, nigger. Kecha ochgan skinimiz. Nigger. What's up, nigger? 30 million puli bo'lib ketdi. 30 U million. Silgi. 73 bergan, 10 daraja kuchaytirilgan. 73 bergan. Yo'q, al brainrot. 81 bo'lib ketdi, 73 bergan brother. Qani, yana bu yoqqa kiramiz. Ya, powerim kuygan aytgancha. Rebirth berganim uchun. Ya, rebirth beraveray. Powerim kuysa. Ya, rebirth ulan. Ha? What's up? Bermaganmi deb. Nima, endi beryapman. Bergansan bitta. Shuning uchun skin ochilgan ba'zan. Bo'lmasam ochib bo'lmas edi. Endi beramiz Roblox. Bo'ldi, bazamizga Roblox beramiz hozirda. Nima qilsak bo'ladi? Qani? Pulim, pulim. Hozir ikki bepul yig'dim, yana bitta rebirth. Yaxshi pul bo'ldi, tax. Endi pul olamiz, rebirthlarga ochiladi. Mana bu ba'zi skinlardan man ham ochib olaman. U yaxshi. Do'stim, sanikida bo'ldi ba'zan. Evet, bak senga bir Lekin narsam bor. Powerim ana kamda. What's up, bak nigger. Nigger. Aki, Nigger, man keldim. Nigger dema. Nigger emasman Sen dedik. nigger bitsan. Men qotyaptim. Yo'q, yo'q, yo'q. Qarmog'imni beraverdim. Goodly vibe. Qo'rqyapti. U o'zi o'zidan kelib qolmagan. Man bergandan keyin shimildiq tapsidan keladi. Ikkita narsa berdingmi? Qani, qani? Yo, o'ldirib Rahmat. ketdim. Normal. Yo, 3000 yaqin uydan qilaman. San ba'zan o'zi qanaqa? Mana bunaqa WhatsApp. Uy bile, rang barang kosmik baza-ku. Kosmik, yoshligimda kosmik balachi. Uyni kuchaytiraveraman. Bu bori Иди нахуй dedik. Kosmik skin nigger demiş. Zo'r so'kinib yubordim. Nigger degan so'zlar qayerdan olasan, bir har xil so'zlar olasan. Bir dinozavr bo'lasi. Qotdimi? Yo. Vaqtimiz o'tib ketib qolmasin. Qani, yaxshi. Rebirth bermaymiz. Lekin power ham 5da. Bersak ham bo'lar. Beraylik. Ha, ketdi. Mana kuyadi. Power kuyadi. Nolgacha. Secretgacha bo'lgan bachcha. Bo'pti. Men xuya o'zirib ketdim. Shuning uchun power kuchaytirmayman-da berganimdan keyin rebirth. 5 powerga tushib qoladi. B qilaylik, pulimizni kuchaytiramiz. Endi biling be, bilmam. Hali ham bo'lgani yo'q. Yo'q, ha, bo'ldi, bir ketdi. 22 birimdan boryapman, anaqa 1-1. Uyat emasmi? Do'stim, boryapman, ne qilyapman dema. Uyat bo'lar. Nega shunaqa? Voy, 3 b so'rayapti-ki, man yig'ilmayman. Man yig'ib bo'ldim. Endi sansan. Bazeski. 15. 10 ta rebirth. Rainbow'da o'tish kerak edi. 15 ta rebirth qilib. Nega tanishtiribdi? 11 ta uyning. So'kim, so'kim, do'stim. Yo, kamalading, e? Oxirgisi ekan, ochaman. Ha, давай, do'stim, pulim yetmay. Mana ochilsam bo'ladi. Ya, ochmay. Nechinchi rebirth? Rebirth 8. 8 bossam yo pul yig'dimda, endi nima qilaman? Voy bila. Ya, 73 da. Qarang. Kameraga. 90 power qilolmayapman. 73 da, 73 da. Qani, biz ham bir baliq tutaylik, bo'ldi. Oy, bo'yni. 105 ben oldagi. Shu nega bitta chiroqda? Yo, mana qarmog'imizni ham kuchaytirib qo'yaylik. Qarmog'ining ilmog'i. Amirxon. Hozir ko'rasan-da. Pul yig'ib olaman-da, ketaman. Dava, qarmoqqa kelamiz. Qarmog'ining ilmog'i, ilmog'ining qarmog'i. 750 million. Sen rot kuchaytirganmisan? 250 ben so'rayapti. Ketdik. Hop, bizam tutaylik. Ha, bir marta bo'lsa ham tutib qo'yay. Bu videoda bir martagina tutsam ham uyat bo'ldi. Yax, o'xshamay qoldi. Mifik zona, oh my god dedik. Yes. Secret, secret. Secret o'tdi. Voy, oz qoldi. Зато secretlar tushadi. Yo, Dragon Camelonni. O'limi sokin. Oh my God. Necha level? 91? Agar Shu. ay bosh narsalardan bitta 91 chiqsa, ichib yuboraman. Ye, nima bo'ldi? Ham bilmadim. Almishmi? Voy, блин. Dal bo'ldim deyman. O'z oxirigacha borib berma. Qarmog'ining ilmog'i, ilmog'ining qarmog'i. Ya, man chiqarordim.